X3 ga qiziqqanlar bo'lsa. Aka, yili nechi ekan buni? 20. Mexanik. Nechinchi pozitsiya bu, aka? Assalomu alaykum. Aka, tuzukmisiz? Yurgani qanaqa? Yurganda yaxshi. 80 000 yurgan, 20. Краска si qanaqa? Toza. Шумка lari ham bor ekan. И uzilib ketganmi nimasi? Topolmay qoldim. Assalomu alaykum. Injektor metallari bor ekan. Nechi pul deyapsiz, aka? 8700. 8700. Краска si ham yo'q, tozami? Шумка lari, eshiklarida шумка lari bor ekan. Ishlari, holatlari yaxshi. Tekshirib olsangiz bo'laveradi, ballonlari ham yaxshi holatda turibdi. Nechi nomeringiz, aka? 90 530. 90 530. 54 34. 54 34 8700 8700 deyapsiz.